Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Esingizda bo'lsa, 12-oktyabr kuni Samsung ekosistemasiga o'tganim haqida video olgan edim. Video mening Samsung bilan o'tkazayotgan 2 oyim haqida. Xo'sh, 2 oy ichida nimalar bo'ldi? Esingizda bo'lsa, men Note 20 Ultra ishlatgan edim. Ya'ni o'sha Note 20 Ultra ni menga taqdim qilishgan edi, lekin hozir mening qo'limda Note 20 Ultra emas, balki oddiy Samsung Galaxy Note 20. Uni oddiy deyish o'zi xato, lekin bu oddiy versiyasi desam bo'ladi. Nega bunday qildim? Birinchidan, Note 20 Ultra zo'r smartfon, ajoyib, chiroyli, lekin menga kattalik qildi. Samsung O'zbekistondan iltimos qildim. Bu menga juda noqulay bo'lyapti. Juda katta ekan. Oddiysini bersangiz iltimos degandim. Mayli deyishdi. Ular menimcha xursand bo'lishdi bu gapimdan. Xullas, bu haqida alohida video olingan. Note 20 Ultra haqida alohida video olingan. Ularning hammasi mana bu yerda chiqadi. Olganda bu ekosistemaga o'tishim haqida ham alohida video olingan. Demak, tomosha qilishingiz mumkin. Hozir aniq bir device haqida gapirmayman. Umuman olganda mening taassurotlarim va yashash tarzi, ya'ni bu device'larning mening hayotimdagi o'rni haqida sal-pal qo'shmoqchi edim. Mana menga faqat smartfon emas, balki planshet ham berilgan. Lekin qiziqarli tomoni shundaki, bu planshetni men ko'proq rasm chizish uchun ishlataman deb o'ylagandim. Boshida ishlatdim ham. Va afsuski ishlatmadim. Keyinchalik. Chunki smartfonning o'zida chizyapman ko'p rasmlarimni. Demak, Note 20 ning o'zi menga planshetning o'rnini bosdi desam ham bo'ladi. Ammo baribir planshetda chizish osonroq, ya'ni osonroq emas, qulayroq. Chunki ekran kattaroq. Bunda chizilgan rasm nima deydi? Xuddi shu oddiy qog'ozda chizilgan rasmga o'xshab sizga qulaylik yaratadi. Buning ekrani albatta kichkinaroq, buni katta qil, kichkina qil degan ma'noda sal noqulayliklari bor, ammo bu doim cho'ntagimda va qanaqadir ilhom kelib qoladi, ilhom akalar. Birdaniga shu telefonning o'zida chizib yuborishim mumkin. Ba'zi payt yo'lda bo'lgan paytim ham nimadirlar chizaman. Trolluzdagi barcha chizilgan postlar, so'nggi shu 2 oy ichidagi chizilgan postlar hammasi smartfonda chizilgan va smartfonda chizilgan rasm bilan planshetda chizilgan rasmning farqiga yetmaysiz baribir. Shu jihatdan men planshetni ishlatmay qo'ydim. Ikkinchi sababi, planshet menga kompyuterning o'rnini bosadi deb o'ylagandim. Lekin o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deyshadi-ku. Shunga kompyuterdan voz kecha olmadim. Negadir qulayimni planshetda topa olmadim. Demak, planshetni oladigan bo'lsak, bu shu kompyuter hamda smartfon bilan o'rtada turadigan device. Agar sizga kompyuterning imkoniyatlari kerak bo'lmasa, faqatgina shu qanaqadir hujjatlar bilan ishlash, maxsus dasturlarni talab qilmaydigan fayllar bilan ishlash kerak bo'ladigan bo'lsa, planshet juda ham zo'r gadjet, qulay. Buni endi oddiy hamyon daftari desa ham bo'ladi, lekin hamyonga sig'maydi albatta. Sumkada notebookka nisbatan ancha yengil. Shu jihatdan bu zo'r, lekin nima deydi? Uyda ko'p vaqt yotdi. Chunki barcha ishlarimni men smartfonda qildim. Bilasiz, men Apple ekosistemasining foydalanuvchisi edim va hozir ham foydalanib kelyapman. Ikkinchi smartfonim sifatida bor. Chunki ba'zi bir ilovalarni bunga o'rnatmadim. Bank bilan bog'liq ilovalar bor, uchun bankka borish kerak. Xullas, boshqaroq ko'p. Demak, Samsungga qaytishim haqida gapirsam, men uchun uncha qiyin bo'lmadi, chunki menga juda tanish interfeys. Demak, agar siz boshidan iPhone ishlatgan bo'lsangiz va keyinchalik Androidga o'tmoqchi bo'lsangiz, balki sizga qiyinroq bo'lishi mumkindir. Shaxsan menga uncha qiyinlik tug'dirmadi, balki qulayliklari ham bo'ldi. Ba'zi bir ilovalar aynan Androidda bor, Apple'da yo'q. Masalan, Telegram Messenger'ning
Plus Messenger versiyasi, ya'ni Plus, Telegram Plus. O'sha Messenger. O'sha Messenger menga juda qulay. Chunki ba'zi bir funksiyalari bor. Period правка сообщенияda muallifini ko'rsatmasdan post qilish imkoniyatlari bor. Juda qulay, menga shu yoqqandi. Afsuski, Plus Messengerning versiyasi iOSda yo'q. Bundan tashqari boshqa qulayliklari ham bor. Masalan, eng yoqqani Androidlarda menga juda yoqadi. Bu faqat Samsungda emas, balki barcha Androidlarda uchratganman. Demak, qanaqadir nomerni tersangiz, ushbu nomer bilan bog'liq bo'lgan kontaktlarning ro'yxati chiqadi. iPhone'da bu chiqmaydi. Va menga bu g'alati tuyulgan. Chunki mana bu yerda harflar bor, iPhone'da ham harflar bor va bu degani mana nimadir ismni termoqchi bo'lsangiz, bu yerda aytaylik, nima deydi? Nodir. Mana Nodir ismlari chiqib keldi. Mana barcha Nodirlar chiqib keldi. Chunki Nodirlarning hammasining telefon raqami mening esimda emas. Shuning uchun mana Nodir deb terib ko'rsam, bunda chiqadi. Bu qulay. iPhone'da negadir bu yo'q, bu g'alati. Agar Apple'dagilar meni ko'rayotgan bo'lsa, orzuga ayb yo'q deyshadi. Apple'dagilar meni ko'rayotgan bo'lsa, sen kimsan o'zi? Endi hamma narsani ham maqtayapti deb o'ylamang. Kamchiliklar ham bor, yo'q emas. Kamchilik nima bilan bog'liq degan savol tug'iladi. Uncha katta kamchiliklari yo'q o'zi. Chunki hozir men buni yomonlasam, "Voy, sen Apple'ni maqtayapsan" deyshadi. Apple'ning ham kamchiliklari bor. Birinchi kamchiliklardan biri Instagram negadir bunda uncha yaxshi ishlamaydi. Chiqib ketishlari bo'ldi bir ikki marta. Keyin bundan agar videoga olsam, Instagramning o'zida uncha sifati yaxshi emas. Agar Instagramga video joylamoqchi bo'lsam, buni o'z kamerasida olib joylasam, sifati yaxshiroq. Menimcha Instagramning kodeklari, ya'ni uni videolarni qayta ishlash kodeklari Androidlarga to'g'ri kelmaydi, balki. Chunki iPhone'da aynan video yoki foto bilan bog'liq muammo bo'lmagan Instagramni nazarda tutyapman. Lekin Samsungning o'zini biz ikkinchi kamera sifatida ishlatgan vaqtimiz ham bo'ldi. Buni biz Dugona Blog proyektida ishlatdik. Agar bilmagan bo'lsangiz, pastda silkasi chiqadi. Dugona Blog bu shu YouTube'dagi yangi loyiha. Xullas, o'sha yerda biz buni kamera sifatida, ikkinchi kamera sifatida ishlatgandik. Sifati yaxshi. Ranglari, umuman formati birdaniga MP4 formatda yozadi. Hech qanaqa konvertatsiya qilish kerak emas. Bu jihatdan qulay. iPhone bu jihatdan bosh og'riq. Unga video ol, keyin uni konvertatsiya qil, kompyuterga tasha. Xullas, ancha bosh og'rig'i ko'p. Note 20 Ultra bilan Note 20 ni agar solishtiradigan bo'lsak, menga bu kichkinalik jihatdan albatta yoqdi. Buni aytib o'tdim. Orqasi matoviy bo'lganligi bu ham bir plus. Chunki cho'ntagimdan ko'targanimda agar Note 20 Ultra ni eslasam, bu old tomonimi, orqa tomonimi esimda, ya'ni bilmaganman. Ya'ni chiqarganimdan keyin qarab, xayolimda bu ekran deb o'ylab ishlatmoqchi bo'lsam, u telefonning orqa tomoni ekan. Unga keyin o'girib yana shu razblokirovkasini qilish kerak bo'lgan. Doimiy ravishda Note 20 Ultra ni orqasini urganman. Uni ekran deb o'ylaganman. Xullas, noqulay. Bunda qulay, chunki men olganingiz bilan bilinadi qaysi tomoni orqasi, qaysi tomoni oldi. Albatta, Note 20 Ultra ning matoviy versiyasi ham bor, bronza. Buning ekrani tep-tekis, hech qanaqa bukilgan joylari yo'q va Note 20 Ultra da bukilganligi uchun qo'limda ushlaganimda ba'zi bir ilovalardan chiqib ketadi. Mana shunday tasodifiy bosilishlar bo'ladi va umuman olganda hajmi kattaligi uchun ishlatish noqulay, rasm chizish noqulay edi men uchun. Lekin men tanishlarimda aynan 20 Ultra, ular aytishlari bo'yicha aynan Ultra versiyasi ularga ma'qul. Kamerasining zoomlari shaxsan menga uncha katta zoom kerak emas. Buning zoom'i ham yetib ortadi. Sayohatlarda o'zim bilan olib yurdim. To'g'ri, Ultraning kamerasi yaxshiroq, lekin nima deydi? Ko'p yaxshi emas. Shu Note 20 ning o'zi ham bo'ladi. Note seriyasining eng zo'r fishkalaridan biri bu stylus. Endi buni bilasiz. Aytib ham o'tirish shart emas, lekin
yangiliklarga qaraganda endi Note seriyasi o'z nihoyasiga yetar ekan. Men shunday yangilikni o'qidim. Bu qanchalik rost yoki yolg'onligini bilmayman va stilusni qayerdan topamiz degan savol tug'iladi. Stilusni sevadiganlar uchun bu juda muhim gadjet. Aytishlaricha S seriyasidagi smartfonlarga stilus o'rnatilar ekan. Shu bilan ikkita alohida lineyka bo'lmas ekan. Menimcha bu to'g'ri yechim. Chunki Note 20 hamda Samsung S20 bir-biriga raqobatchi. Bu g'alati. Bitta kompaniyaning o'zida ikkita kategoriyadagi smartfon bir-biriga raqobatchi. Chunki kameralari jihatdan ikkalasi deyarli bir xil. Uning protsessorlari, ichki ko'rsatkichlari jihatdan ham bir xil, faqat bunda stilus bor, unda stilus yo'q. Mana shu stilusni endi S seriyasiga kiritishmoqchi ekan. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu yangilikka qanday qaraysiz? Izohlarda fikrlaringizni qoldiring albatta. Menimcha bu yangilik nima deydi? To'g'ri yoki noto'g'ri demoqchi emasman. Bu mantiqiy deb tuyuldi. Menga berilgan gadjetlar orasida mana bu soat ham bor edi. Zo'r tomonini aytaymi? Eng zo'r tomoni soat chiroyli, juda chiroyli soat. Qo'lingizda juda chiroyli turadi. Bu men ishlatgan soatlardan birinchisi, aynan dumaloq ekranli soatlardan. Chunki ilgarigi soatlarim oddiy fitness tracker edi. Bu yuqoriroq pog'onada turadigan soat, chunki bunda qo'shimcha funksiyalari ham bor. Yoqmagan tomoni doimiy ravishda zaryadga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Endi bu faqat bu soatning kamchiligi emas, barcha soatlarning kamchiligi. Aynan shunday aqlli soatlar nazarda tutilyapti. Shaxsan menga juda ma'qul. Уведомлениyalar kelsa, uchrashuvlarda bo'lsangiz, shunga qaraysizda kimdan уведомление keldi, qanaqa xabar keldi, muhimmi yo'qmi? Qolaversa sport bilan shug'ullanishda, endi men sport bilan shug'ullanmayman. Nima qilaman kanalda? Sportchi emasman. Menga o'xshab 1 yildan beri yugurishni boshlayman. Ertadan deydiganlar bo'lsa, like bosinglar va shularga bag'ishlab sal sukunat saqlaymiz. Samsungning bir yaxshi tomoni bor. Mana bu soatlar Apple bilan ham ulanadi, lekin Applening soatlari hech qanday boshqa smartfonlar bilan ulanmaydi. Bu yaxshi emas. Agar Apple'dagilar ko'rib turgan bo'lsa, yana ikkinchi marta aytayapman. Ikkinchi marta tuya hammomni orzu qilibdi deyishingiz mumkin. Hozir mana telefonimni olib esimga keldiki, bu soatni zaryadi tugagandan keyin menga bir necha marta yordam berdi. Demak, zaryad vositasi uyda qoladi, doimo esimdan chiqib qoladi. Demak, ustiga qo'yib smartfonni zaryadini soatga jo'natish mumkin. Mana shu imkoniyati juda qulay. Albatta, sekin zaryad oladi, lekin zaryadsiz soat taqqandan ko'ra zaryadlab telefoningiz orqali shu qulaylikka erishish mumkin. O'z zaryad vositasi albatta qulayroq, chunki magnitli, magnitga qo'yasizda zaryad oladi. Xulosalarim: Apple'dan Samsungga o'tish men uchun og'riqli bo'lmadi. Apple fanatlari agar bunga o'tmoqchi bo'lsa, ular ham uncha qiynalmasligi kerak, chunki interfeys baribir do'stona, tanish. To'g'ri, ba'zi bir joylari umuman boshqacha, lekin umumiy olib qaraydigan bo'lsak, ancha qulayliklari bor. Androiddan Apple'ga o'tadiganlar ham qiynaladi, Apple'dan Androidga o'tadiganlar ham qiynaladi. Bu endi normal holat. Bu endi sizning ko'nikma bilimlaringizga bog'liq bo'ladi. Va siz mana shu smartfonni, aytaylik Note 20 ni yoki Note 20 Ultra ni xarid qilsangiz, mana bu planshetni olish shart emas. Menga shunday tuyuldi. Albatta, planshetda kino ko'rish osonroqdir. Endi arzon emas bu planshet ham. Buning ham narxi falon pul. Shuning uchun o'ylab ko'rishingiz kerak. Shaxsan men bu planshetni olgandan keyin zo'r ishlataman, zo'r videolar ko'raman, nimadirlar qilaman deb olgandim, lekin bir chekkada turdi, chunki barchasini mana shu Note 20 ning o'zida qildim. Va endi men pushaymon emasman, chunki bu qulay. O'zingiz bilan doimiy ravishda xuddi planshetga o'xshagan narsa cho'ntagingizda bor. Xullas, videomiz shulardan iborat edi. Men o'zimning xulosalarimni siz bilan bo'lishdim. Agar sizda qanaqadir savollar bo'lishi mumkin, izohlarda qoldiring.
qanaqadir takliflar bo'lishi mumkin, ularni ham albatta izohlarda qoldiring. Xullas, bo'ladigan bir takliflarni beringlar, iltimos. Shu bo'ladigan takliflarni qilishga harakat qilamiz. Layklaringizni, obunangizni kutib qoladigan siz bilan Umid G'afurov edi. Paka.